İyi, boyvachcha xonim. Nimani hisob kitob qilyapsiz? 1,300,000. Yaş geldiniz mi tabii ki? Yig'gan pullarimizni hisoblayapman. Men ko'rgan mebellarga yetarmikin desam, ozgina yetmayapti. Yana qanaqa mebel? Mebellarimiz yetarli-ku. Yetarli bo'lgani bilan eski. Yangi uyga eski mebel olib bormaymiz-ku. Ayollarga ham hayronsan-da, o'ziga o'zi ish qilsa-da. Otabek aka. Shunaqa ham zo'r mebelni ko'rib keldim. Sizga ham yoqadi ko'rasiz. Ha bo'pti, bilganingni qil. Menga qara, charchaganman. Nima ovqat qilding? Qornim ochib ketdi. Bugun ishlarim ko'payib ketib, ovqat qilishga ulgurmadim. Shunga biror nima buyurtma qilib qo'ya qoldaylik. Negina, esing joydami? Nima zakaz qilasan? Pizzami? Shu nimadir fast food-da? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Sen hozir oyimga pizza bermoqchimisan? Ha, nima qildi? Yaxshi-ku, menga yoqadi masalan. Sen bilan oyimni farqi bor. Oyim unaqa narsa yemaydilar. Tur, ovqat tayyorlang. Uf, ulgurmayman-ku. Otabek-ga qiziqsiz-a? Qiyinmi zakaz qilish? Sizga qiyinlik qilsa bering, o'zim buyurtma qilaman. Tavba qildim. Men senga qiyin deganim yo'q. Aytayapman-ku, oyim unaqa narsalar yemaydilar. Oyijonga o'zi hech narsa yoqmas ekanlar-da. Jonga tegdi. Mazza qilib yashabam bo'lmaydi. Hali yashashim senga yoqmayapti-a? Yo'q. Qanaqa hayot yoqadi senga? Mana bunaqa. Men aslida bunaqa hayotni umuman orzu qilmaganman. Sizga turmushga chiqib mazza qilib yashayman deb o'ylagandim. Adashgan ekanmisan? Shunaqa shekilli. Menga qara, yoqmaydigan bo'lsa, mana katta ko'cha. Tushundingmi? To'rt tomoning qibla. Istagan joyingga borishing mumkin. Ajab bo'pti. Qanaqa ayollar bu? Assalomu alaykum oyi. Charchamadingizmi? Voy. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? O'zing charchamadingmi? Bo'ladi, biroz charchadim. O'zingizchi? Qiynalmayapsizmi? Voy, nega charchayman bolam? Odam uyda dam olib o'tirib ham charchaydimi, a? Nima qilyapsiz oyi? Keliningiz qilsa bo'lmaydimi shu ishlarni? Qani o'zi? Qo'y senchi bolam. Kelinim ishdan charchab kelgan. Biroz dam oling deb o'zim qirg'izvordim. Shu ovqatni ham qila olmayman menda o'zim bola. Oyi, agar charchagan bo'lsa ishlamasin. Kim uni majburlayapti? Uyda sizni xizmatingiz qilib o'tirsin. Nima qiladi ishlab? Unaqa demagin bola. Uyda o'tirib qolishdan Xudoni o'zi saqlasin. Ishlasa mana harna kontraktlarini to'laydi. Ishxonalariga boradi, chalg'iydi ishxonasida. Meni kelinimchi zamonaviy kelin bo'lishini niyat qilganman bola. Oyi, zamonaviy degani bu uyda ishlamasin degani emas. Ikkalasini ham yeplasin bo'lmasa. Kelin bo'lib turib siz pishirgan ovqatni yedim uyalmasdan? Menchi uni kelin emas, qizim deganman. Sen bilan ukang menga qanday bo'lsang, u ham shunday. Shu keliningizni rosa erkalatdingiz-da oyi. Hali boshingizga ham chiqib oladi, ko'rasiz. Hech ham unaqa emas. Senchi bolam, bu ishlarga aralashma. Yaxshi niyatlar bilan kelgan bizning uyimizga. Xizmatkor bo'laman deb kelmagan u. Endi hamma ishlarni uni yelkasiga osib qo'yish yaxshi emas-ku, bolam. Nega shunaqa mehribonsiz oyi? Ukam kelamizni ham bir og'iz urushmasdan katta qildingiz. Ko'nglimiz tusaga hamma narsani olib berdingiz. Endi esa keliningiz, nabiralaringiz onan mehri tugamas ekanda. Dehqonchilikmi deymanda? Shunaqa-da, bolam. Onani yaratmasin ekan. Qorning ham ochib ketgandir. Men hozir dasturxon yozay. Hozir. Xo'p, negina chaqiray? Bo'ldi ana. Mazali shirin qilib tayyorladim. Oy, oyijon, kechirasiz. Uxlab qopman. Hech qisi yo'q, kelin. Hozir ikkalamiz bir pasta dasturxonlarni tuzab tashaymiz. Qarash endi oyimga. Qarab turmasdan.
Men nima qilyapman? Oye, oy supurge qaynonam shunaqa jonimga deyib ketdi. Ishonasmi? Shu qaynog'am tezroq uylanmadi, biz tezroq alohida chiqib ketmadik. Qayerga shoshasan qizim? Hali farzandingni tug'ib katta qilib-o. O'qishlaring bitsin. Ozgina bo'lsa ham qaynonayni xizmatini qilgin. Ana undan keyin chiqishni o'ylagin. Oye, bolalarim o'zim katta qilib olaman. Unaqa dema qizim. Eshitmaganmisan? Qaynonali kelin, qarqara kelin, qaynonasiz kelin, masxara kelin degan gaplar bor. Hech ham unaqa emasdi. Qaynonam bizga faqat xalaqit beryapti. Ertaga tug'sang, mana shu bolalaringga qaynonang qaraydi. Bemalol ishga chiqasan. Bolalarning jazosi bog'cha oyijon, bog'cha. Bog'chaga beraman, qutulaman, bo'ldi. Qorni och qolganda ovqatini beradi, bo'ldi. O'sha bog'chada bolalaringa hech kim mehr bermaydi, bilib qo'y. Qanaqa mehr? Yosh bola mehrni tushunadimi? Ovqatini vaqtida berib tursa bo'ldi. Qara-ya, seniki to'g'ri, bizniki noto'g'ri. Lekin aytib qo'yay, qaynonang bilan eringa yaxshi muomalada bo'l. Qaynoning ham yaxshi, yaxshi xonadon, uning ustiga ering ham yaxshi. Ularni ko'ngillarini og'ritib qo'ymagin. Xo'p, oyi, xo'p. Qarang, yaxshisi menga mebel tanlashib borasizmi? Qanaqa mebel? Ozgina yig'ib qo'ygan pulim bor. Shunga yangi uyga ko'chsak, yangi mebellar olaman deb niyat qilgandim. Sen qizi esing joydami, a? Hali ko'chmagan uyga mebel olmoqchimisan? Ustiga ustak, hali mebellaring yangi bo'lsa, yangiligini bilaman. Endi yangi uyga yangi dizaynda chiroyli bo'lib turadimi deyman-da. Qurumsoq qaynonam hech bir yaxshi mebel qilmagan. Undan ko'ra o'zimiz olganimiz yaxshi edi. Voy, noshukur qiz ekansan-da. Ha, xo'p. Sen u mebelni olasan deylik. Yo'q, uyinga olsang, uni qayerga joylashtirasan? A? Qayerda turadi? Undan keyin vaqt o'tib o'sha mebellaringni modas o'zgarib ketsa, unda nima qilasan? A? To'g'ri bu gapingizam. Ha, mujg'ov qaynonamni hali beri chiqarish niyati yo'q bizni. Ertaga o'zingni ham kelining bo'ladi, qizim, unaqa o'ylamagin. Ha, unda nima olib qo'ysam ekan? O'sha pulimga hamma narsa ham eskiradi. Ey, kimga gapiryapsan demaysan, ha? Ha, senga gapiryotman, axir shuncha paytdan beri. Men qaynonamga o'xshagan bo'lmayman, oyijon. Shunda kelinlarim ham yaxshi bo'ladi. A? Sen qizga gap o'qtirib bo'lmaydigan bo'lib qoldi. O'zi kelinlarni qancha erkalasa, shuncha boshinga chiqib oladi degan gap to'g'ri ekan. Uf. Esizgina bechora qaynonang. Hech ham bechora emas, oyi. Bo'pti, kech bo'lib qopti. Men uyga boray. Bor, boraqa bo'lmasa. Yaxshi o'tiribsizmi, aka? Ha, yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Rahmat. Shu haliga nima gap? Ana kontraktim to'lashim kerak edi. Qachongacha to'lashim kerak? To'g'risini aytsam, o'zi aslida o'tgan hafta oxirgi muddat edi. Hozir bo'lsa ertaga oxirgi kun. Eldor, oldiroq aytmabsan-da, bir kunda hozir shuncha pulni qayerdan topaman? Onam shoshmay tur. Akeni oylik maosh tushsin deganlar uchun. O, oylik maoshni ishlatib bo'ldim. Yana bir oydan keyin tushadi oylik maosh. Hozir puliz yo'qmi?
Ha yo'g'da, bo'lsa nima, senda ayarmidim. Bo'pti, sen o'ylama. Ertagacha bir yo'lni qilaman. O'ylama. Rahmat aka. Arzimaydi, sen yaxshi o'qigin. Boshqa muammo yo'qmi? Yo'q. Aniqmi? Yo'q. Barizga shukr aka. Rahmat. Sog' bo'lgin. Anu, biror nima kerak emasmi? Yo'q, yo'q. Sen darslaring qilib. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Otabek aka, sizga bitta narsa aytaymi? Ayt. Mebel olmaydigan bo'ldim. Qanday? O'ylab qarasam, yangi uyga ko'chganimizcha baribir eskirib ketar ekan uni ham modasi. Undan ko'ra, pulimni yana ozgina yig'ib tursam, keyin birato'la ko'chganimizda hamma narsani yangi olamiz, a? Sen bu uydan rosa keting kelyapti, a? Toza. Yo'q, nega unaqa deysiz? Baribir xolasak ham, xolamasak ham ko'chishga majburmiz. Faqat o'sha vaqtda qiynalib qolmaylik deb harakat qilyapman. Yaxshi. Xullas, hozir bitta muammo bor. Qanaqa muammo? Puldan hozir ishlatib turishimiz kerak. Qaysi puldan? O'sha yig'ayotgan pulimizdan. Nimaga, Otabek aka? Xullas, Eldorning kontraktini to'lash muddatini oxir kuni ekan. Ber turaylik. To'lamasak bo'lmaydi. Nimaga siz topishingiz kerak? Ana oyjon topsinlar, qaynim o'zi topsin, ishlasin. Esing joydami seni? O'ylab gapiryapsanmi? Nimaga endi shuncha qiynalib yiqqan pulimni berib yuborarkanman? Ha, bir o'zing yig'magandirsan shuncha pulni. Yo'q, minnat qilmang bergan pulingizni. Bermayman baribir, bir tiyin ham. Bermasang bo'lmaydi. Otabek aka, bilasiz, men bu pulni mo'ljallab atab kelyapman, bermayman. Hozir senga o'sha narsang zarur emas-ku? Nima farqi bor? Hozirmi, keyinmi? Baribir zarur-ku. Xo'p, ber turgin, o'sha narsa kerak bo'lganda senga olib beraman. Bermayman. Yo'q. Yo'q. Boshqa joydan topishsin, bermayman. Negina berasan? Nima beraman? Menga buyruq bermang, baribir bermayman. Boshqa joydan topishsin. Negina, senga aytaman. Menga kelganda kutib turgan ekansiz-da o'sha pulni. O, Negina! Senga bir ishim tushmasin-da. Onasi! Oyjon. Ha. Shu qaynimni aytaman-da. O'qishdan bo'sh vaqtlarida ishlasalar bo'lmaydimi? Harna kontraktlarga yordam bo'larmidi? O'g'lingiz bechora 2 kundan beri pul topolmay qiynalib ketdilar. O'zi hamchi? Boshida ishlayman dedi, ishlab turib o'qiyman dedi, akasi ruxsat bermadi-da. Sen bor e'tiboringni o'qishga qaratgin. O'zim senga yordam beraman, bu yog'ini menga qo'yib ber deb qo'ymadi-da akasi. Otabek aka ham qiziqdi. Ham o'qib, ham ishlasa, ozgina mas'uliyatli bo'larmidilar? Axir Otabek aka ham ko'chadan supurib olmayaptilar-ku. Erta-yu kech ishlaydilar. Bir o'ziga og'irlik qiladi oyi, butun oilani boqish. Ha, to'g'ri aytasiz kelin. Bolam bechora tunni tun, kunni kun demasdan ishlayapti. Xudo xolasa-chi? Eldori o'qishini bitishiga 1 yil qoldi. Mana shu o'qishni bitirvasa, akasining yoniga kirib qoladi bola. Qaynim o'qish tugat kunlaricha sochimiz oqarib ketmasa bo'lgan. Bo'pti oyijon, bugun nima ovqat qiling? O'zingizga ma'qulini qilavering. Undachi oyijon, biror joydan pizza zakaz qilaylik. Rossa, necha kundan beri yegim kelyapti. Voy, pizza? Ha, pizza. O'g'lingizga aytsam, undan ko'ra ovqat qil. Oyim unaqa narsalar yemaydilar, deyapti.
Undachi, kelin. Ota bey bilan ikkalinglar biron joyga borib, o'zingizga yoqadigan narsalardan yeb kelinglar. Uyda o'zim biron narsa pishirib qo'yaman. Rostdan moyjon? Voy, rahmat. Sizchi borib harakatingizni qilavering, men ota beyga o'zim qo'ng'iroq qilib aytaman. Xo'p? Xo'p bo'ladi, oyijon. Rahmat sizga. Mayli. Arzimaydi. Qani ol bolam, ol. Oyi? Ovqati juda ham shirin chiqibdi. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Osh bo'lsin bolajonim. Ol. Ye. Oyi, siz nega akamlar bilan birga bormadingiz? Sal aylanib, havo almashtirib kelarmidingiz? Menga nima bor, bolam? O'zlari mazza qilib aylanib kelishgani yaxshi. Yoki sizga yuring deyishmadimi? Voy, nega? Kelinoying yuring, oyijon birga boring dedi. To'g'risi men o'zimni borgim kelmadi. Hech ko'zim yetmaydi kelinoyim sizga yuring deyishiga. Bilmayman, kelinoyim qanaqaligini. Voy bolam, nega unaqa deysan? Kelinoying ham yomon emas. Shunchaki endi yangi oila, yangi uylagacha sekin ko'nikib ketish kerak-da hali. Oyi, axir salkam bir yilga yaqinlashib qoldi. Ko'nikadigan odam allaqachon ko'nikardi. Qo'y o'g'lim. Bu gapingni-chi? Aking eshitsa xafa bo'lib qoladi-ya. Akingni ko'rib turibsan. Uy, ro'zg'or, hammasini eplab yuribdi. Akelinoying ham ishlayapti, qarashyapti. Ham uy ishini eplayapti, ham o'qishini. Ishlayotgan bo'lsa, o'zi uchun, o'qishi uchun ishlayapti. Ishlayapman deb sizning xizmatingizdan qochish kerak emas. Ay, hammasini qilyapti bolam. Aqola versa, meni o'zim ham hali kuchim bor. Jay qarib qolganim yo'q-u. Endi hamma ishlarni kelinni yelkasiga tashab qo'ysam, to'g'rimas-da bolam. Oyima, oyam. Qani endi hamma sizning yaxshiligingizni bilsa. Aytgancha kelinoyichi, sen yaxshi ko'radigan pahlavalarni pishirib ketgan tayyorlab. Hozir olib kelaman, ovqatdan keyin yeysan bola. Kelinoyimmi? Menga ham. Kelinoyim tayyorlaganmi? Bilmaydi deb o'ylaysiz-da, onajon. Bilmaydi deb o'ylaysiz. Otabek aka. Bir gap gapirsam jahlingiz chiqmaydimi? Gapir-chi. Bilasiz, homilador ayollar toksikoz bo'ladi. To'g'rimi? Nimadir yegisi keladi. Yoki nimadirni umuman yoqtirishmaydi. Nimadir yegim kelyaptimi? Yegim kelishga kelmayapti-yu, lekin... Nima lekin? Ayt. Faqat jahlingiz chiqmasin. Shu oyingizni ko'rsam, ko'nglim aynayapti. Nima? To'g'ri tushuning, bilaman. Siz onis, lekin men ham ataylab qildim. Bo'ldi qil. Agar yana bir marta oyim haqida shunaqa desang, o'zimga javob bermayman. Tushundingmi? Xo'p, o'zingizni bosing. Namuncha, shuncha jahl qilib tashlaydigan narsa emas-ku. Axir men o'zim o'ylayotganim yo'q. Farzandimizni o'ylayapman. Tug'ilmagan bolani ro'kash qilmagin. Bahona qilma. Bahona emas bu. Xo'p, bo'pti. Siz aytgandek bo'la qolsin. Men bu haqda boshqa gapirmayman. Agar bolamizga biror narsa bo'lsa, o'zingizdan ko'ring. Menga qara, hech narsa bo'lmaydi. Qanaqadir safsata gaplaringni gapirma menga. Safsata emas bu. Agar senga bu uyda nimadir yoqmayotgan bo'lsa, ana katta ko'cha. Kerak emas menga senga o'xshagan xotin. Hali shunaqami? Men siz uchun qadrsiz bo'lib qoldimmi?
Men o'ylamasiz ham, qornimdagi bolani o'ylang. Hamma qaysarligingga chidadim. Bolani ro'kach qilaverma. Yana bir marta aytaman. Chidasang shu, chidamasang ana, katta ko'cha. Bu ham o'xshamadi. Nima qiling? Siqilib ketyapman bu uyda. Voy voy, ish shunchalik cho'zilib ketdimi-ki na? Namuncha kech qoldi bu a. İş kılıp tinçliği bulsun de. Bunca kutu ola Soyjon. Ahir yaş bulamaz ki gelmeyim. Vay, a saat tıkaragi neçi buldu? Hiç bunaki keç koma gendi de bole. İşte belki üşlenip koy gendir. Telefonu gem şu bom yaptı. Akin gem tez roh kese yakşı bolerdi. Ayı. Kutu olamayın. Vay. Telefonda indi batarya kestu gep koy gendir. Kores, hazır kip kaladı. Menga qara Eldor, ishxonasiga borib kela qolaylik. Oyi, qo'ysangiz-chi, borib kelaylik. Xavotir olyapman. Assalomu alaykum, oyi. Yaxshi o'tiribsizlar. Keldingmi, bola? Xotining haligacha kelgani yo'q-ku, xavotir olib tamom bo'lyapman. Biron korxol bo'lgan bo'lsa-ya? Oyi, tinchlaning. Uni onasiniki olib borib tashladim. Oy, nimaga? Tinchlikmi? Hayi, endi bir uydagilarni ko'rib kelsin dedim-da. Biroq aytmabsiz-da aka, oyim qancha xavotir oldilar. Kelinoyimni ham telefonlari o'chiq. Kelinoyinga aytib qo'ymoqchi edi, telefonni quvvat tugabdi. Sizga aytmoqchi edim, esimdan chiqdi. Ha, mayli bo'pti. Kelinim sog' bo'lsa, yaxshi bo'lsa bo'ldi. Oyi, uzr, aytish esimdan chiqib qopti-da. Mayli, mayli bolam. Hozir. Men ham sizga yordam beraman. Yuraqo. Assalomu alaykum. Kecha meni nega aldading? Oyjonga aytdim deb nega meni aldading? Tushunmadim, Otabek aka, nima deyapsiz? Nimani aytmabman yana Oyjonga? Shu? Oyingga borishingni? Men sendan so'radim, oyimga aytdingmi dedim. Sen ha deding. Nega men uyga kelganda oyim mendan seni so'rib o'tiribdilar? Xavotir olam. Xavotirlanibdi. Nega xavotirlanadi? Men yosh bolamidim. Qolaversa sizdan so'radim, bo'ldi. Oyjondan so'rashga majbur emasman. Sen kundan kunga o'zgarib, tiling o'sib ketyapti, bilyapsanmi? Yoki kimdir senga o'rgatyaptimi? Qiziqmisiz? Kim o'rgatadi? Bilmadim-da shuni. Kundan kunga tiling o'syapti. Unaqa emas. Hech kim hech narsa o'rgatgani yo'q. Shunchaki sabrim tugadi. Nima, men bu uyda xizmatkormanmi? Hamma ishni qiladigan. Sen o'zini nima xohlayapsan? Tushunyapsanmi o'zini nima xohlayotganingni? Shukr qilgin, qorningda bola bor. Senga chidashga majburman. Lekin indamagan sari o'zingga ketib qolmagin. O'zimdan ketganim yo'q. Ko'ryapman. Bunday bir iftorlikka yaxshiroq ovqat qilgin, shirinlik qilgin. Qo'lingga kelmaydimi? Keladi qo'limdan. Qimayman. Vaqtim yo'q. Ertalabdan kechgacha tinim bilmay ishlayman. Maoshimni ham bir tiyinini olmasam, yana uyga kelib mana bunaqa gaplaringizni eshitib o'tiramanmi men? Ey, bo'ldi qil. Boshimni qotirmagin. Bilganingni qil. Sen bilan gap aytib o'tirishga vaqtim yo'q, shundaymi? Hozir bekorga urib yuboraman. Ha, uring. Men qarab turaman-da. Yo'q. Sen indamay o'tira olmaysan. Seni qo'lingdan eringni qimatib yuborsam keladi. Endi-endi seni asl basharing ko'rinyapti. Shu kunlarda seni tanlaganim uchun shunaqa afsus qildim. Men ham afsuslanyapman. Sizni shunaqaligingizni bilganimda ikki dunyoda ham turmushga chiqmas edim.
Sen niye masal başarın açıldı? Yaxşı bo'pti. Afsus, ertaroq bilmagan ekanman. Shoshma. Nima bu? Ovqat. Ovqatligini ko'rib turibman. Qanaqa ovqat bu? Oddiy, rolton. Bolam. Mazaliga o'xshayapti. Qani ol, ichib ko'raylik-chi. Ol. Ey, shunaqa ham ovqat qilasanmi? Tuzroq ovqat qilsang bo'lmaydimi? Sen bitta yeb ko'rgin, bolam. Juda mazaliga o'xshayapti. Oyi, yemang, oshqozoningiz og'riydi. Menga qara, sen ataylab qilyapsanmi? Nima bu ahvol? Ishdan kelib, yana kelib turib ovqatingizni ham qilib berganimga indamay yesangiz bo'lmaydimi? Borma ishga unda. Uydagi vazifangni bajarib qo'ygan. Men sizga xizmatkor emasman, tushundingizmi? Bo'ldi, qo'yinglar, urushmanglar. Bir kun janjal chiqqan uydan chi 40 kun baraka ketadi deyishadi. Ha, ovqat yegin kelmayotgan bo'lsa, ana tuxum qo'rib berasiz-a? Faqat urushmanglar, iltimos. Hammasini o'zingiz boshlab turib, oyjon, yana o'rtaga tushganingizga o'layin. Ey, o'chir ovozingni. Bas qilasanmi? Bas qilmayman. Qilmayman bas. Shu uydagilar qachon meni xizmatkor sifatidan chiqaradi, o'shandagina bas qilaman. Sizlarga yoqimli ishtaha. O'zingiz ovqatingizni o'zingiz olib kelasiz. Qo'y bolam, o'tir, o'zingni bos. Charchamadingizmi, Nigina? Yo'q, nega charchayman? Shu ishda ertaroq ruxsat bergan yaxshi bo'ldi-da. Nimasi yaxshi? Uyimizga ertaroq ketardik. Uyga borgim kelmaydi, g'urbatxonaga. Voy, nimaga tinchlikmi? Charchab ketaman. Xuddi xizmatkorga o'xshayman. Qaynonam ertadan kechgacha uyda o'tiradi, lekin bitta ovqat tayyorlamaydi. Uy ishlarini aytmasa ham bo'ladi. Qayenda siz borsiz deydi-da. O'ylasa bo'ladi-yu, shu ham ishdan keladi, charchaydi deb. Homilador bo'lsam. Ishlarni qilsam belim sinib qolmaydi deb qilsa ham bo'ladi-yu shuni. Qayenda shuda, kelin bo'lganingizdan keyin. Uyga ham, boshqa ishlarga ham ulgurishingiz kerak. Ey, kelinlik ham o'lsin. Bu hammani boshda boshirin tashvish, unaqa demang. Sizga shunaqa tuyulgandir-da. Yoki qaynonangiz yaxshi bo'lsa kerak. Sizga mazza. Men uchun unday emas. Tezroq qutulsam deyman shu g'urbatxonadan. Noto'g'ri o'ylayapsiz. Lekin siz bilmaysiz-da, Nodira. Men uyimda nimalar bo'lishini. Menikida yashamaysiz-ku. Qaynonangiz yaxshi ayol deb eshitgandim. Xolamni ovsini bo'ladi-ku. To'g'risi, sizning gaplaringizni eshitib, biroz hayron qolyapman. Tashqaridan qaraganda hamma yaxshi. Asl yuzini esa yashaganda bilasiz. Ha, sabr qilish kerak bunaqa vaqtda, Nigina. Menga qarang. Uyga ketishdan oldin biron joylarni aylanaylik. Masalan, qayerni? Do'konmi? Bozormi? Ha? Mayli. Ketdik. Bulanda dazmol qilmayman. Menga nima zarur? O'zlari qilsin kerak bo'lsa. Oy. Qizim. Mana shu Eldorjonni ko'ynagini ham dazmol qilib bering. Men qaridimmi, bilmadim. Ko'zim yaxshi ko'rmayapti. Yaxshi dazmol qila olmayapman. Oyjon. Shu ishni o'zingiz qila qoling. Oy. Men uyda ham oq ko'ynak dazmol qilmaganman. Kuydirib qo'ysam nima bo'ladi? Voy. A nega kuydirasiz, qizim? Aytdim-ku, uyda ham qilmaganman.
keyin shu ko'yning orqasidan Eldorjon 10 yil gapirib yursinmi? Oyjon shartmas. O'zim qilaman. Ana, oyjon. O'zlari dazmon qilishi bilarkanlar-yu, yoki shu ishni ham menga qildirmoqchi bo'lyapsizmi? Bas qiling, kelinoyi. Javshir yubormayapsizmi? Voy. Men nima qildim? Biror narsa dedimmi? Xaliyam akam hurmati bor. Shunisiga xursand bo'ling, kelinoyi. Hoy bola, Eldor. Namuncha meni yomon ko'rasiz, oyi? O'g'lingizga yomon ko'rsatib qo'yganingiz yetmagandek, qaynimga ham yomon ko'rsatib qo'ydingiz. Endi xursandmisiz? Voy. Unaqa demang, qizim. Qizim, qizim deysiz-u, dushmandan ham battar yomon ko'rasiz. Bilmaydi deb o'ylaysizmi? Voy. Bu nima deganingiz? Bu deganim hayotimizni zaharlashni bas qiling deganim. Tushundingizmi? Aralashmang. Kızım, qayoqqa ketyapsiz? Uyga oyijon, ota-onamning uyiga ketyapman. Voy, unaqa qilmang bolam. Nega ketasiz? Xursand bo'lavering. Hammaga meni yomon ko'rsatib bo'ldingiz. O'g'lingiz-ku men bilan umuman gaplashmayaptilar. Nima qilaman, yashab ketaman? Unaqa qilmang bolam. Ha, o'zingizni o'ylamasangiz ham mana bu qornizdagi bolani o'ylang. Ha-ha. Farzandimni bir o'zim ham katta qilaveraman. Yolg'iz onalar kammidi? Lekin mana shu uyda bir daqiqa ham yashamayman. Unaqa demang, qizim. Shaytonga hay bering. Bo'shashdingizdan qayting. Uyga kiring, qayting qizim. Yo'q, oyijon, qarorim qat'iy. Men ortiq bu uyda yasha olmayman. Ketaman. Yo'limni to'smang. Hoy qizim. Shaytonga hay bering. Ayting, sizga nima yoqmayapti? Lekin ketmang bolam. Uyingizni buzmang. Oila muqaddas-ku qizim. Oldinchi. Ha. Bu gaplaringizga oldin o'zingiz amal qiling. Keyin o'g'lingizga gapiring. Keyin menga aytasiz. Voy. Jahl ustidachi, xatoga qo'l uryapsiz qizim. Keyin afsuslanib qolmang. Men o'zimni nima qilayotganimni juda ham yaxshi bilaman. Hech ham xavotir olmang, afsus qilmayman. Voy. Voy. Otabek ishdan kelsin, o'zim yaxshilab gaplashib qo'yaman. Faqat siz ketmang, jon bolam. Nimani gaplashasiz? Men qaror qabul qilib bo'ldim. O'zgartirishni hech ham iloji yo'q. Voy. Yaxshilab o'ylab ko'ring, qizim. Iltimos. Ha, o'ylaydigan narsani o'zi qolmadi-ku, oy jon. Ketaman dedim-ku, bo'ldi, ketaman. Voy. Yashamayman. Voy, qizim. Nigina xon. Nigina, iltimos, ketmang. Jon qizim. Nigina, ketmang. Qizim. Nigina. U nima qilgani? Men senga necha marotaba aytdim, ha? Tilingni tiy, tilingni tiy deb. Oyi, nega tilimni tiyay axir? Bir to'lasi boshimga chiqarib qo'yaymi? Sen qiz rostdan ham isini yib qo'yibsan, ha? Bu nima deganing? Oyi, ularga qancha past kessam, shuncha boshimga chiqib olishadi. Boshdan qo'lga olishim kerak. Qara-ya, juda aqlli bo'lib ketibsizmi, ha? Oyijon, hozir psixologlar ham aytishyapti. Odamzod birinchi navbatda o'zini o'ylash kerak, o'zini hurmat qilish kerak, o'rnini bilish kerak. Ha? Men uyda xizmatkor emasman. Senga o'zi to'g'ri tarbiya bermagan ekanman. Hamma ayib o'zimda.
Afsus. Seni şunca sarpa bilen uzatınman o. Bitti tarbiyeni yakşı bir olmakman. Bu ne dediğiniz? Menge kara. Ertege yok, uyunge ketesan. Çündü mü? Ertalaptan aken uyunge barıp taşlaydı. Yok, ketmeyim ben. Nima uyuzge sıkma yapmam mı? Kaçan ozlar yalınıp keledi, oşanda ketemen. Gap kaytarma dedim senge. Ertege seni, manaşı uyuda seni korayını kurmayın. Çünarlı mı? Ayı, barmayım ben uyuge. Niçin Marta takrarlı, barmayım ben, çünsiz çakır. Kızım, kaynağın yakşı. Sen nege çünmüysen ha? Can kızım, biz gaflatta kaldırmayın, can bolam. Bilmadım ayı, bilmadım. Ozları kelip yelini bap geçirse kiyim var hemen. Bekarlığına itip sen. Ertege yok, uzun abarıp taşlayman. Kanı ketmeyman degin ne makılarken man. Uzun südürüp bu sen abarıp taşlayıp geleman. Ayı. Boldu yığıştır. Başka gap söz buluşu mümkünmez. Seni işitmeyman. Terbiyesiz. Menga qaragin bolam. Xotiningni ketganiga 2 haftadan oshdi. Ha borib olib kelmaysanmi endi? O'zi ketdim oyi, o'zi kelsin. Oy. A bunaqa shoshqaloqlik bilan qaror qilmagin bolam. Oila muqaddas. O'rtada bola bo'lsa. Oyi, u shuni tushunyaptimi? Endichi bolam. Hozir uni shunaqa payti. Taksi ko'z. Tushunish kerak uni ham. Kechirasizlar-yu, lekin oxirgi payt kelinoyim rosa ham oshirib yubordilar. E sen aralashmagin gapga. Men akim bilan gaplashyapman. Oyi, nima desangiz deng. Lekin men uni baribir olib kelmayman. Oy. O'z oyog'i bilan ketdimi? O'zi kelsin. Yo unga birov ketdimi? Ket demagan bu senga ham shunga majbur qildingmi? Kim? Sen. O'zi ketdi-ku, oyi. Mayli bo'lam. Bu yamchi vaqtincha. Hozir o'zing ko'rib turibsan-ku. Xotining homilador. Bu davr hammada har xil o'tadi. Shuning uchun bunaqa qaror qilmagin. Uni tushunishing kerak bola. Oyi, endi bu darajada qilmaydi-ku odam. Ko'rdingiz-ku nimalar qilganini. Indamasangiz boshingizga chiqib oladi. Tavbasiga tayansin, keladi o'zi. Mayli bola. Nima bo'lgan taqdirda hamchi, u ham birovni bolasi. Qolaversa qornida seni zurriyodingni ko'tarib yuribdi-ku. Shuning uchunchi bolam, unga yaxshi muomalada bo'lgin. Oyi, unga yaxshi muomalada bo'ldim. Ko'rdingiz-ku nimalar qilganini? Hammayli, sen yaxshi muomalada bo'lavergin. U ham keyin senga qarab ish tutadi. Xo'p, oyi, tushundim. Xo'p. Xo'p bo'lsa-chi, tezroq bor, kelinimni olib kel. A, xo'p, erta bo'lsin-chi, ko'ramiz. Ko'ramiz demagin menga. Xo'p, oyi, xo'p, xo'p. Uf. Jonimga tegib ketdi. Ha? Nima bo'ldi? Islom aka, o'zi bu sinis ketadimi uyiga? Yana boshladingmi? Yana o'sha gapmi? Men ham charchab ketdim seni gaplaringdan, Yulduz. A boshlayman dey dadasi, boshlayman. Yana qancha sabr qilishimiz mumkin? Nima qil deysan? Bittagina singlim bo'lsa, uydan quvib haydamayman-u. Yo, to'ba. O'zi ham sal uyalsa bo'lardi. Yaqinda to'yi bo'lgan yangi kelin bo'lsa. To'yiga bir yil bo'lmasdan uyiga kelib o'tirib oldi. Kamga qornida bitta bolasi ham bor. Nima? Ertaga o'sha bolasini biz boqamizmi? Xo'p. Hozir meni qo'limdan nima keladi? Nima qila olaman?
tushuntiring singlingizga. Ayting. Bolalarimiz ham katta bo'lib qolyapti axir. O'zi, mana shu singlingiz orqasidan butun mahallada gap-so'z bo'lib oldik. Hamma mana shu singlingizni gapiryapti. Men ham eshitib qolyapman. Xo'p, endi nima qiladi, ajrashadimi? Tuba. Mana shu singlingizgacha qoyil qolmadim. Mayli. Qo'y sekinroq gapir, o'zi eshitib qolmasin. Eshitsa eshitar. Oyijonam indamayotganlarga hayronman. Agar o'rnlarida bo'lganimda shundoq oldimga sop quvgan bo'lardim. Oyim aytibdilar. Quloq solmayapti-da, nima qilay? Necha marta aytdik, men ham gapirdim. Ko'nmayapti. Tuba, tuba. Hech kimning gapiga ko'nmaydi bular. Odamlarga ham hayron qolasan. Qilib qo'ydim. Shunchalik ham ahmoq bo'laman. Tavba. Shunday yaxshi. Qaynonamni, erimni qadriga yetmadim. Nima yetishmadi o'zi menga? Ha, qizim. Tinchlikmi? Nima bo'ldi senga? Seni kimdir xafa qildimi, a? Yo'q, oyi, hech kim xafa qilgani yo'q. Unda nega yig'lab o'tiribsan? O'zim xafa qildim. O'ylab qarasam, shunday chiroyli oilam bor ekan. Men esa qadriga yetmabman. Quyosh qayerdan chiqdi? Endi tushunib yetyapman, oyijon. Judayam katta xatoga yo'l qo'yibman. Lekin xatolarni to'g'rilasa bo'ladi. Qanday qilib? Uyinga borib, uyingdagilardan kechirim so'raysan. Hammasini yotig'i bilan tushuntirasan. Qanday bo'larkin, oyi? Meni kechirisharmikin? Albatta kechirishadi. Muhimi sen o'z aybingni tan olding. Uni sen tuzatmoqchisan. Albatta kechirishadi. Qolaversa yaqinda sen ona bo'lasan, bolam. Ha, ular ham buni kutib yurishgandir. Oyi, unda siz ham men bilan birga boring. Voy. Maylimi? Albatta, albatta boraman. Nega bormas ekanman? Birga borib kechirim so'raymiz. Otabek ekan, o'zlari ham kelgani yo'q, olib ketishgan. Uf, nimaga kelmayapti ekanlar? Boshqasini topgan bo'lsalar-chi? Yig'ishtir bunaqa bema'ni xayollarni, qizim. Kuyovim unaqa yigit emas. Unda nega bir marta bo'lsa ham kelmadi? Ha, uni ham sendan qattiq jahli chiqqandi. Uyga borgin, yana hammasi iziga tushib ketadi. Sekin astalik bilan, bolam. Rahmat, oyijon. O'rgilayin. Ayagina illansin. Hamma narsani vaqt davolaydi, bildingmi? O'zingga kelganingga shukr. Voy, qo'lingiz dard ko'rmasin, kelin poshsha. Shunaqa mazali bo'pti. Hey. Bochkani mastavalari ham xafa bo'lib qopti buni oldida. Rahmat, oyijon, osh bo'lsin. Shunda hozir buni o'zing pishirdingmi? Voy, otabeyga qo'shnimizning kelini kelib pishirib bermaydi-yu. Rostdan ham mazali chiqdi, kenoya. Arzimaydi. Osh bo'lsin. Charchamadingizmi, qizim? O'zi ishdan kelib yana ovqatla. Yo'q, nega charchayman, oyi? Vazifam-ku. Ha, aytgancha, internetdan pishiriqlarni ko'rib, pishirg'am pishirgandim. Olib kelay. Ey, ovqatingizni ichib oling, oxirigacha. Tezda kelaman. Voy, kelinim tushmagur-ey. Keliningizga insob bergani rost bo'lsin. Menga qara, sekin. Eshitsa yana xafa bo'lib qoladi. Xudoga shukr.